farzandimiz tortinchoqmi? Demak, biz uni kam quchoqlab, kam o'par ekanmiz. Farzandimiz o'ziga ishonmayaptimi? Demak, biz uni shijoatlantirmas ekanmiz. Farzandimiz boshqalarga tajovuz qilyaptimi? Demak, biz unga qaysarlik qilar ekanmiz. Farzandimiz boshqalarni hurmat qilmayaptimi? Demak, biz unga ko'p baqirar ekanmiz. Farzandimiz odamovi bo'lib qolganmi? Demak, biz uni kam erkalaymiz ekan. Farzandimiz o'g'irlik qildimi? Demak, biz unga narsa berishda uquvsizlik qilganmiz. Farzandimiz baxilmi? Demak, biz u bilan sheriklik ishini bee'tibor qoldirganmiz. Farzandimiz zaifmi? Demak, biz unga ko'p tahdid qilar ekanmiz. Farzandimiz doimo g'azablanadigan bo'lib qoldimi? Demak, biz uni maqtamay qo'yganmiz. Farzandimiz qo'rqoqmi? Demak, biz uni haddan ziyod ko'p himoya qilar ekanmiz. Farzandimiz bizga itoat qilmayaptimi? Demak, biz ko'p narsa undan talab qilib borganmiz. Farzandimiz yolg'on gapiryaptimi? Demak, biz uni ko'p tergayapmiz ekan. Farzandimiz gapirishda nunoqmi? Demak, biz u bilan kam gaplashar ekanmiz. Farzand tarbiyasida e'tiborli bo'laylik. U bizning kelajagimiz.